Shunday holatlar kuzatilmasligi uchun, akalar, mana shunday yangi Boda, Ubay va Peter firmamizga tegishli plitkalarimiz kelgan, ko'rishlar mumkin. Original bo'ladi, 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Lazerlari bor, mana ko'rishlar mumkin. Mana bu yerda lazerda bitta yoqasizlarda, mana. Bunday yoqasizlarda, mana natija ko'rsatib turadi bemalol. 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Bu apparatlarimizni narxlari bilan tanishtirib o'tsak, akalar. Akalarim, bu kafelarimizda ko'rishlar mumkin. 600 ligidan boshlanadi. Mana eng kichkinasi 600 lik. Ubay firmamizniki, narxi atiga 800 ming so'm kami bor. Undan tashqari, akalar, mana ko'rishinglar mumkin. Kraft firmamizni bittali relsli yokida bo'lmasa ikkita relsli bor. Buni narxlariga kelib turgan bo'lsak, bittasi 60 dollar chiqadi. Buni lazeri bor. Bundan tashqari bunda ham ikkitali relsli bo'lgani sababli nisbatan ancha qimmatroq chiqadi. Bu lekin 70 dollar chiqadi. Buni ham kami bor. Xo'p, akalar, bundan tashqari Storm firmamizniki bor. Mana ko'rishlar mumkin. Bu ham оригинальный bo'ladi. 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Mana ko'rishlar mumkin, akalar. Narxi atiga 950 ming so'm. Buni ham kami bor. Va bundan tashqari, akalar, mana ko'rishlar mumkin. Bodani kattaroq 120 lik variantlaridan bor. Narxi atiga 1 million 200 ming so'm. Buni ham kami bor va bundan tashqari jicha farq qiladi, lekin bular ham yaxshi narsa. Mana Ubay firmamizniki bor, mana narxi atiga 1 million 170 ming so'm. Buni ham kami bor. Ko'rishlar mumkin. 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz va bundan tashqari mana ko'rishlar mumkin. 1 million 200 ming so'mga Peter firmamizniki bor. Hammasini, akalar, 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Manzilimiz Qo'qon Yangi bozor, Biotek 17-do'kon, akalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor ekan.